Bir oy xamir ovqatlaru xamirdan tayyorlanadigan barcha mahsulotlardan cheklansangiz, tanangizda nimalar bo'ladi? Birinchi haftasida qorindagi shish va damlar keta boshlaydi. Chunki un tarkibidagi glyutenni hamma inson ham yaxshi hazm qila olmaydi. Ikkinchi haftasiga kelib, qorin santimetrlari kichrayib, hattoki 3 kilogacha sog'lom vazn yo'qotishingiz ham mumkin. Uchinchi haftasida esa insulin sezgirligi yaxshilanib, ishtaha pasayishni boshlaydi. To'rtinchi haftasida esa ichak faoliyati normaga kelib, tanadagi suyuqliklar chiqib ketadi. Lekin biz O'zbekistonda yashaganimiz uchun, o'zbek bo'lganimiz uchun xamir ovqatlardan butunlay voz kecha olmaymiz. Faqatgina uni balansga keltirib, ozishimiz mumkin bo'ladi. Man, oliy ma'lumotli diyetolog, nutrisolog Xurshidabonu Xurshidovna, milliy taomlarni balansga keltirgan holatda ayollarimizga bir oyda 4 kilodan uzoq 10 kilogacha sog'lom vazn yo'qotishlarida yordam beryapman. Sizni shu kunlarda boshlanadigan ozish marafonimga taklif qilaman. Ozish marafonim haqida to'liqroq ma'lumotni olish uchun kommentariyada bir raqamini yozib qoldiring.